Самоуничтожение через 4 минуты. Пурлунков Буганда, бальки он нам кинял масмеды. Balki otam ishlamasmidi, balki ular men sigan bo'lardi, qo'lda ish qurolmas, balki mishikar bo'lardi. Ana sukunlaring o'ynatib qabadaniga sarib, bu sen ishlaring brat, menga oilam uchun zarur. A senga bo'lsa baraban, daje hayotim shunaqa bo'lsa kerak edi, tagingda bo'lsa tayotdi. Daje yoshlikdan o'tding, tosh o'rniga soqqani seni tagingda edi, bile qalbimga yoqqani hamma teng huquqli, qani daraja bir xil emas, u harakatsiz e'tiborunda soqada mavzu oy o'g'liga berilgan yugurmasi ham finishi a bizga nol mandat keraksiz intilishi boy o'g'lini qo'yla menga bitta dorlaman bulatada erkiroq bajikotda qolaman samomishtejini через 3 minuty a manga pul kere bitta mali pul kere kef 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 yo amanya pul kere bitta mali bu kere amanya pul kere na kokida kere amanya pul kere bitta mali pul kere kef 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 yo amanya pul kere bitta mali bu kere amanya pul kere na kokida kere samomishtejini через 2 minuty yetarlicha ishtiq boy gapirsin deb qaysi qonunda bor o'zi pulni ko'plar gapirsin deb qo'lim musht bo'lgancha qo'lda ish buyursa otamga hammasini o'ldirardim huquq berilganda danga onamdan boy berib qo'yapman o'tgan qir soniyamda g'ururing o'zingga silov ko'proq pul topish miyamda qancha dard kerak yana topib beraman qopti sevgi haqida gapirma ular o'z yo'lini topdi ular ko'p gapirishdi pulni qizig'i yo'q deb unda bor onangga ayt hammasini qizig'i yo'q deb keyin asta shivirlab ayt vazimasi menga oilamga til tekkizgan onang uchun tupurdim senga biroz to'xtab tur hayot hali onam yashamadi otam shuncha mehnat qildi yu rohatin ko'rmadi butun dunyo qiziqadi kimligimga vaqti kelib ota onam yonimda bo'lsin shu payt baxtimga amanga pul kere bitta mali pul kere kef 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 yo amanga pul kere bitta mali bu kere amanga pul kere na kokida kere amanga pul kere amanya pul kere bitta mali bu kere amanya pul kere na kokida kere samomishtejini через 1 minut samomishtejini через 30 секунд самоуничтожение через 10 секунд 5 4 3 2